assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari kanalimizga xush kelibsizlar hozirgi videoda juda ham mazali juda ham shirin padliv tayyorlaymiz albatta uyinglarda go'sht bo'lmay qolsa juda ham qulay padliv hamma narsaga ketaveradi pyurelarga va albatta lag'monga ham bo'laveradi juda ham mazali chiqadi bizda uyimizda go'sht tugab qolibdi go'sht tugab qolganiga qaramasdan shirin taom e, tayyorlaymiz. o'ylaymanki sizlarga ham manzur keladi deb ana endi padlivimizni tayyorlashni boshlaymiz buning uchun mana shunaqa videoda ko'rib turganinglardek mahsulotlarimizni hamma mahsulotlarimizni to'rg'ab tayyorlab olamiz piyozni yonboshchasiga to'rg'ab olamiz shunda yo'qolib ketmaydi qaylamiz ichida albatta videoni tagida opisaniyaga yozib qoldiraman mahsulotlar nechta ketgani karamni ham shunaqa qilib mayda qilib to'rg'ab oldim pomidor sabzi bolgar hamma narsani maydaroq qilib to'rg'ab olishga harakat qildim qizib turgan qozonimizga yog' quyamiz va birinchi bo'lib piyozimizni qo'g'irib olamiz piyozni jay qizartirib qo'g'irib qo'g'uribbormaymiz chala qo'g'irib olamiz piyozni ketidan uch dona somoncha qilib to'rg'algan sabzini solamiz sabzini ketidan uchta зубchик chesнок mayda qilib to'rg'algan chesnokni solamiz va piyozlari yaxshi qo'g'irilib olgunicha qo'g'irib olamiz albatta tuz sachib qo'g'ursanglar tezroq qo'g'iriladi sabzimiz suvlari tezroq chiqib sabzimizni sal pal qo'gvurib bo'lganimizdan so'ng baqlajon solamiz bir dona baqlajonni to'rtburchak shaklda to'rg'ab oldik baqlajon qancha yaxshi qo'g'irilsa suv quyganda tevaga ko'tarilib qolmaydi baqlajonni ham ozgina qo'g'irib bo'lganimizdan bu so'ng bulg'or qalampirlarini solamiz qizil va ko'kidan to'rg'ab oldik undan so'ng karamni solamiz uni ham sal qo'g'irib olamiz Videoning davomida yana shuni aytib o'tmoqchiman ko'pchilik qo'g'irib olamiz deganimga kommentariy yozishadi qo'g'irib olamiz emas qovurib olamiz deb gapiring deb albatta hamma o'zini shevasida gapiradi bizni shevamizda qo'g'irib olamiz deb gapiriladi shuning uchun bu gapimga unchalik e'tibor bermaysizlar mana orada pomidorni qovurib oldik yaxshilab keyin fasol solib fasolni ham ozgina qovurib olganimizdan so'ng ikki osh qoshiqda elangan un solamiz un solganimizdan keyin tez tez aralashtirib turamiz bo'lmasam unimiz kuyib ketishi mumkin unni yaxshilab qo'g'iramiz oshiqcha qo'g'irib qovurib achchiq bo'lib qoladi shunisiga ham ahamiyat beramiz mana yaxshilab qo'g'irib olganimizdan so'ng suv quyamiz suvni albatta o'zinglarni xohishinglarga qarab quyishinglar mumkin mana un solganimiz uchun qancha ko'p pomidor solmanglar baribir oqarib qoladi ozgina tomatni pasta soli bo'ladi yaxshilab aralashtirib olamiz mana bir qator qaynab chiqqandan so'ng shunaqa ko'piy bo'lib qoladi hech ham hayron bo'lmanglar un solganimiz uchun shunaqa ko'piy bo'lib qoldi bir ikki qaynagandan keyin yo'qolib ketadi mana tabga qarab ziravorlar qo'shamiz xohishga qarab mana yaxshilab aralashtirib past olovda yarim soat qaynatib olamiz yarim soatdan so'ng mana padlivimiz tayyor bo'ldi mana ko'rib turganinglardek qoyiqligi ham juda judayam yaxshi chiqdi ranglari ham juda judayam chiroyli bo'lib chiqdi xohlagan narsa bilan dasturxonga tortsanglar bo'ladi guruch qaynatib tortsanglar ham juda judayam yaxshi aytadi makaron bilan pyure bilan albatta aytib o'tganimdek lag'monlarga ham bo'ladi albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar go'sht tugab qolsa ham mazali taom tayyorlab uydagilaringizni xursand qilsanglar bo'ladi men kartoshka qo'g'irib oldim guruch qaynatdim va makaron qaynatib ustiga padliv qo'yib dasturxonga tortdim o'ylaymanki sizlarga ham foydali bo'ldi deb videolarimiz yoqayotgan bo'lsa albatta layk like bosish esinglardan chiqmasin sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr allohga omonat bo'linglar